Ona shunday zotki, kasbi shifokor bo'lmasa ham, lekin qo'llarini sehri bor. Ming dardga davo. Rassom emas, lekin birgina so'zi bilan chehrangizda mohir rassom ham uddalay olmaydigan tabassum chiza oladi. Ona san'at ilmidan bexabardir, lekin ovoz ohangi har qanday musiqadan yoqimliroq. Onaning taomini dunyoning hech bir restoranida takror uchratmaysiz. Ehtimol oyoqlari ostidagi jannatni ko'zlarimiz bilan ko'rmasmiz, ammo bunga shubha yo'q. Onajon, so'zlaringiz biram yoqimli. Mehr quyoshingiz olamning naqshi. Men sizla baxtliman, juddayam baxtli, g'am emas, erishib bo'lmas orzular. Meni sevmasalar qilmaydi alam, onajon, qancha mehr mavjud menda bilmayman. Ammo bilganim shu, bari siz uchun. Men sizni hammadan yaxshi ko'raman. Bundan ortig'iga yetmaydi kuchim.